Assalomu alaykum do'stlar, mana navbatdagi darvozamiz ham bitdi. Darvozamizning razmeri eniga 370, balandligi 425 bo'lgan. Darvozamizning ramkalariga, kesakalariga 10 g'om brusdan foydalanganmiz. Tepa qismlariga ham 10 g'om profildan foydalanilgan. Taglari o'rlik shvillir. Darvozamizning kalitkasi. Nirjivekalarni endi yopishtiramiz, lak qurgandan keyin. Darvozamiz glansli bo'lgan. Darvozamizning kalitkasining o'rni. Nirjivekalarning o'rni. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. 97 253 31 91. Darvozamiz o'ta ideal holatda chiqdi. O'zimiz borib o'lchab, o'zimiz borib o'rnatib beramiz. Sog' bo'lasizlar.